Ham baholarini tushirib tashladik. 100 ming so'mdan har xil modellarimiz bor. Hamma razmerlari bilan qo'yamiz. Manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm, Urganch, Raycenter bozor. И onlayn ham скидка. Alaykum hurmatli xaridorlarimiz, qaranglar. Tuflilarimizni, yarmochka variantlarimiz narxlari hamma tushib ketdi. 100, 150, 200 ming so'mdan. Qaranglar, buning вечерний tuflilarimiz deysizlarmi, bitiruvchi qizlarimiz uchun har xil variantlarni скидка tashladik. 200 ming so'mdan, 100 ming so'mdan, 150 ming so'mdan har xil modellarimiz. Xohlasangiz yarmochka variantda deysam, qoshli-qoshsiz, buning variantlarimiz deysizlarmi? 200 ming so'mdan, 200 ming so'mdan, 150 ming so'mdan tuflilarimizdan baholarini tushirib tashladik. 100 ming so'mdan har xil modellarimiz bor. Xudo xolasa bugun bozor kuni, birinchi kun emas, ikkinchi kun do'konimiz pornishini готов etamiz. Hamma razmerlari bilan qo'yamiz. Manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm, Urganch, Raycenter bozor. И onlayn ham скидка etamiz. To'liq videoni ertaga Xudo xolasa hammasini razmerlari bilan chiqarib aytaman. Shunacha sizlarga qaranglar. Bir ikki modellarim hammasini tanishtirib o'taman. Ko'rsat, bularımızdan har xil modellarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Modelimiz dim ko'p. 150 ming so'mdan chiqarib ko'pmiz. 200 ming so'mdan har xil modellarimiz bor. Bularning ham razmerlari bor. Xohlasangiz o'kchasi, yarim o'kcha, past o'kchasi, har xil modellarimiz bor. Yana ko'rishingiz mumkin. Bularniki koreyskiy yumshoq koja deyishgan. Xohlasangiz lazerka variantlari, xohlasangiz koja variantlari yana. Xohlasangiz buning вечерний tuflilarimiz ham bor yana. Har xil modelda bor. 200 ming so'mdan, 150 ming so'mdan chiqarib qo'yamiz. Xudo xolasa to'liq videoni birinchi kun, ikkinchi kun qo'yamiz. Вечерний tufli desam har xil variantlari bor. Qoshli, qoshsiz yana. Bu videoni yaqinlaringizga iloji boricha yo'rib tashlanglar. Like, kommentariy esda chiqmasin. Videoni ko'rib o'tiringlar. Xudo xolasa hamma variantlarimizni qo'yib beraman. И topishkalarimizni ham aksiya qo'yib berdik yana. 200 ming so'mdan har xil 450-400 ming so'mdan sotilgan fosfor topishkalarimiz hammasini 200 ming so'mdan qo'yib berdik. Razmerlarimiz bor. Yana har xil variantlarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Вечерний hamma topishkalarimiz yana modellarimiz yana 200 ming so'mdan qo'yib berdik. Qaranglar. Har xil rassetkasini topsangizlar bo'ladi. Yana молочный desam buning variantda, xohlasangiz buning variantlari ham bor. Getdi. Matmazel firmalarniki bo'ladi yana. Lalita firmalarniki bo'ladi. Fosforning har xil modellarimiz bor yana. Lalita firmalarniki 450-400 ming so'mdan sotilganlari hammasini 200 ming so'mdan qo'yib berdik скидка. Xudo xolasa to'liq video birinchi kun, ikkinchi kun chiqadi. Tovarlarimiz ko'p. Xudo xolasa shuni poni ko'rsatib chiqarib beramiz. Qaranglar, do'konning manzili sizlarga ko'rsatib o'taman. Ayaqqabi 218-magazin. Girasizlar. Do'konimizga girishlaringizning chap qo'lda скидкani hammasi turadi. Chap qo'lda. Xohlasangiz viloyatlar ham dostavka bor. Xohlasangiz dostavka ettiringlar. Xohlasangiz kelib ko'rib olishlaringiz ham mumkin. 218-magazin. Hammaga rahmat. Xudo xolasa to'liq videoni tez chiqaramiz.